Buxoro yilning 4 faslida ham sayyohlarni o'z bag'riga chorlovchi tarixiy maskan. Shu boisdan mehmonlarga har tomonlama qulaylik yaratish muhim vazifalardan hisoblanadi. Ayniqsa turizm yo'nalishida xizmat ko'rsatuvchi korxona, tashkilot va tadbirkorlar, shuningdek transport xizmat ko'rsatishda aloqa sifatini yaxshilash, internet tezligini oshirish soha xodimlari oldida turgan dolzarb masaladir. Murojaatlar bo'yicha yoki ko'rsatilayotgan xizmatlar hisobga olgan holda O'zbekiston Respublikasi axborotlashtirish va telekommunikatsiyalar sohasida nazorat bo'yicha davlat inspeksiyasi boshlig'i Buxoro viloyatida aloqa axborotlashtirish va telekommunikatsiya xizmatlarini ko'rsatayotgan soha korxonalarining rahbar va mas'ul xodimlari bilan uchrashuvda bu borada yuzaga kelayotgan ayrim muammolar va kamchiliklar muhokama qilindi. Jumladan aeroportlarda, temir yo'l stansiyalarida, magistral aloqa yo'llarida, ayniqsa turistik zonalarda Wi-Fi nuqtalarini sonini oshirish hamda tezlikni, internet tezligini oshirish, mobil qamrovini ta'minlash asosiy masala sifatida ko'tarildi va ushbu masalalarning yechimlari va kelajakda kutilayotgan natijalari bo'yicha tegishli taklif va tavsiyalar berildi. Shu kuni sohaga oid murojaatlar joyida o'rganildi. Xususan Kogon tumani O'zbekiston mahallasida liniya kabel xo'jaliklarini texnik me'yorda saqlash maqsadida eskirgan telefon tarmog'i liniyalarini ta'mirlash ishlari amalga oshirilib, ikkita ko'chadagi jami 14 ta simyog'och almashtirildi va optik tolali aloqa kabellari o'tkazildi. Bularga murojaat qildik, ular bir oy mobaynida qilgan murojaatimizni hammasini kelib tayyorlab berishdi. Joriy yilning 1-chorak davomida 126 ta murojaatlar qabul qildim. Shundan 87 tasi, ya'ni 70% qanoatlantirildi. Qabul qilingan murojaatlar soni o'tgan yil shu davrga nisbatan 31% ga kamayishga erishildi. O'zkom nazoratining Buxoro viloyat hududiy inspeksiyasi tomonidan 10 ta bolalar oromgohlarida telekommunikatsiya infratuzilmasi holati o'rganildi. Monitoring natijasiga ko'ra, ushbu oromgohlarda telekommunikatsiya infratuzilmasi to'liq ta'minlanganligi va bugungi kunda yosh aloqachi oromgohida 6 ta kameralar mavjud bo'lib, ularning 2 tasi xavfsiz shahar tizimiga ulanganligi va qolgan 9 ta oromgohlarning ham barchasida 2 tadan video kuzatuv tizimlari hammasi xavfsiz shahar tizimiga ulanganligi va bolalarimizning bugungi kunda xavfsizligi to'liq ta'minlanganligi va ularning ota-onalari bilan onlayn tizimda muloqot olib borishi, bolalarning salomatligi to'g'risidagi ma'lumotlarini olishi bo'yicha to'liq tizim yaratilganligi guvoh bo'ldik. Murojaatlar asosida amalga oshirish kerak bo'lgan vazifalarni ijro etish bo'yicha topshiriqlar berildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.